Ha, xo'p, men bilaman. Ey, 3700 nechadan bermaydi, men senga javob berib aytyapman. Ha, azizlar, Qashqadaryo bo'yicha ha bo'lmagan ma'lumot. Mana hamma joyda 4000, 3900 so'mdan bo'layotgan paytda bu yerda 3700 so'mdan tarqatyapti. Bunga nima deysiz? Tag'in buni trading yoki lotereya deb o'ylamanglar. Bu давление ni kuchi. A mana bu esa narxi bo'ladi. Hozir narxini so'raymiz, kelinglar. Assalomu alaykum. Narx qanchadan bo'lyapti? 3700 so'm bo'lyapti, aka. Молодец. Kelaverasizlar. Manzilda mana bola tushuntirar, Rossiyadan kelgan ekan. Ruschalar. Manzilimiz Chiroqchidan kelishda chap tomonda, Yakkabog'dan kelishda o'ng tomonda. Komfort metan заправка. Komfort metan заправка, yonida Komfort benzin bor, Hoji buvaniki deyiladi. Ha, azizlar, sifatga kafolat beriladi. Tashrif buyuring. Komfort bilan hayotingni komfort qil. Bilasizlar.